Ölsen kim yığlaydı? 5. bab. Kundalik yürüt. Kundalikni aniq tiniq, pishiq puxta yürütish shaxs sifatida shakllanishga xizmat qiladigan eng ishonchli ibtidolardan biridir. Agar har kuni o'zingizning hissiyotlaringizni, ulardan olgan saboqlaringizni yozib yuborsangiz, siz kundan-kunga donishmandroq bo'lib borasiz. Sizda o'zingizni va hayotni anglash salohiyati shakllanadi. Siz kamroq xato qila boshlaysiz. Bundan tashqari, kundalik sizga o'z maqsadlaringizni aniqlashtirishga yordam beradi. Natijada, siz ikkinchi darajali ishlarga chalg'imay, butun e'tiboringizni asosiy masalaga qaratasiz. Kundalik sizga o'zingiz bilan yakkama-yakka muntazam suhbat olib borish imkoniyatini beradi. Kundalik sizni bugungi chuqur mulohazalar kechmishga aylangan dunyoda hech qursa ba'zida atroflicha fikr yuritishga undaydi. Shuningdek, kundalik sizni teranroq mushohada yuritishga o'rgatadi. Maqsadli va ma'rifatli hayot kechirishga ko'maklashadi. Bulardan tashqari, kundalik sizga muhim masalalar bo'yicha mulohazalaringizni qayd etish, o'zingizga amaliy jihatdan qo'l keladigan muvaffaqiyatlar strategiyasining asosiy omillarini belgilash va sermazmun shaxsiy, kasbiy, ma'naviy hayotni ta'minlashga butun kuchingizni tashlashni ta'minlaydi. Yana shaxsiy kundalik bu orzularingizni peshlaydigan va tasavvuringizni mashq qildiradigan xususiy makondir. Kundalik shunchaki voqealarni qayd etadigan emas, balki ularni tahlil etadigan va baholaydigan narsa. Kundalik nima ish qilayotganingiz, nima uchun qilayotganingiz, qilayotganlaringiz sizni nimalarga o'rgatayotgani haqida o'ylashga da'vat etadi. Bundan tashqari, kundalik shaxs sifatida o'sishingiz va aql to'plashingizga ko'maklashadi. Bu o'tmishni o'rganish va uni kelajakdagi muvaffaqiyatlarga ta'sir o'tkaza oluvchi moslamaga aylantiruvchi forumdir. Shifokorlarning aniqlashlariga ko'ra, kishi o'zining shaxsiy kundaligi uchun bir kunda 15 daqiqa vaqt ajratsa, bu uning sog'lig'ini yaxshilaydi, immunitetini kuchaytiradi va kayfiyatini ko'taradi. Yodingizdan chiqarmang. Sizning hayotingiz o'ylashga arziydimi? Demak, yozish ham kerak.